Assalomu alaykum kanalimizning abunachilari va do'konimizni xaridorlari. Biza super скидка ni aksiyani boshladik. Bir qator shular bilan sizlarni tanishtiracakman. Tanishtirishimdan oldin shu videomizga birgina like bosib, yaqinlaringizga jo'natib qo'yinglar, chunki bu скидка mizdan hamma birdan foydalanishini xohlaymiz. Tayyor bo'lsangizlar, men boshladim. Turgan hamma koftalaringiz, ko'rib turganlaringizdek futbolkalarimiz, keyin pastdagi futbolkalarimizni hammasi, bularni vaqtida 150 ming so'mdan, ba'zilari 250 ming so'mdan, 170 ming so'mdan sotilgan, hozirgi kunda 100 ming so'mdan qilib qo'ydik. Tonika рубашка larimiz 150 ming so'mdan sotilgan, 100 ming so'mdan qo'ydik. Bergalari 250 ming so'mdan sotilgan tueskilarimizni, bularni 150 ming so'mdan qo'ydik. Bu ko'rib turgan o'rtadagi koftalarimiz ham 200 ming so'mdan sotilgan, bularni ham 150 ming so'mdan qo'ydik. Bemalol kelaverasizlar. Shu yerda ko'rib turgan jinsi двойка laringiz, XBJ двойка laringiz, Kubra двойка larimiz, марлёвка larimiz hammasi Turkiya, Xitoy original narsalar. Bularni hammasi 450, 400 ming so'mdan sotilib turadi. Hozirgi kunda hammasini xohlaganlaringizni, tutganlaringizni 250 ming so'm qilib belgiladik. Charvonlarimiz 200, 250 ming so'mdan sotilgan, bularni 150 ming so'mdan qo'ydik. Rangli jinsi shimlarimizni, bularimizni 100 ming so'm qilib belgiladik. Eslatib o'tamiz, bu скидка miz faqatgina bizani obunachilarimiz uchun va bu скидка mizni vaqti 1 avgustdan davom etadi. 1 avgust kuni oxiri tugaydi. Hammalaringizni magazinimizda kutib qolamiz. Manzilimiz Urganch Raycenter bozor, 7 qator, 371 magazin.